Do'stlar, hozir akamiz mana shu balonni o'zingizni usulingizda qotira olasizmi deyapti. Hozir urinib ko'ramiz. Bittami? Qani? Gap. O'xshagan bo'lsa, do'stlar, komment yozib Gap ketinglar. mumkin emas. Aka, mana balon sotasiz ekanda, obunachilarimizga скидка qilib berasizmi? Avvalambor xush kelibsiz. Nedijon, sizlar mana inshaalloh, Xudo xohlasa, mana kechadan beri mehmonimizsizlar. Rahmat. Agar sizni nomingizdan obunachilaringiz kelsa, bizda bitta konkurs o'yinimiz bor. Mana shu konkurs o'yinimizda rekordni yangilasa, sizni obunachilaringizga Nima qilish kerak mashinasi markasidan rekordi bor. Tortamiz. Qo'l kuchini sinaydi, tortadi, rekordi bor. Rekordini yangilasa, sizni nomingizdan kelsa, to'rtta yangi balon qo'yib beraman. Yangilab qo'ysanchi. Yangilab qo'ysa, sizni mashinangizga to'rtta yangi balon qo'yib beraman. Qani, Nedijani kutib Necha qolamiz. 80, 85. Voy dod. Ko'rsatib bering. 48. Ozgina 32 kamlik qildi. Hayda ozgina. Xullas, do'stlar, kuzatib turinglar, akamiz shunaqa bonuslari bor ekan. Manzil qayerda, aka? Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani, Vayankamar Dunyo kredit ro'parasida. Avtoline O'xshadimi, 122. Zo'r, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin. Siz har doim o'xshatasiz. Siz endi Nedijon? obunachilarimizga скидка qilib berasiz. Siz nomingizdan kelgan obunachilarga скидка qilib beramiz. Siz nomingizdan kelgan obunachilaringiz bizda xizmat ko'rsatish bepul, lekin siz nomingizdan kelganga to'rtta yangi balon qo'yib beramiz. Rekordni yangilasa. Давай, do'stlar, bosinglar.